Qotillar tarixi. Hammaga salom. Qisqacha tariximizni boshlaymiz. Bugun insoniyat tarixidagi eng dahshatli davomli qotilliklar haqida gaplashamiz. Aynan shunday qotillar filmlarda asosiy yovuz qahramon timsoli sifatida gavdalanishadi. Bu nom bolalarni qo'rqitadi. Kattalarni esa tunda bekordan bekorga ko'chaga chiqmaslikdan ogohlantiradi. Aksariyat hollarda ular mehribon va yoqimtoy insonlar kabi ko'rinishadi. Ular haqida hech kim yomon fikrda bo'lmaydi. Ushbu sonda biz ilk seriyali qotilning kimligi, xayolida nima borligi va ularni qanday qo'lga tushirishgani haqida hikoya qilamiz. Chiroqlarni o'chiring, derazalarni yoping, barcha eshiklarni qulflang. Ekspert mediada yangi video. Uni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'lishni va tayyorlayotgan mahsulotlarimizga like bosishni eslatib o'tamiz. Bu rivojlanishimizda muhim ahamiyatga ega. Taxminlarga ko'ra, davomli qotilliklar hamma davrda ham mavjud bo'lgan. Lekin jinoiy ishlarni tekshirish sohasi talab darajasida emasligi bois, odamlarning ommaviy o'limi bitta ishda jamlanib ko'rilmagan. Shuning uchun qotillarni hech kim ro'yxatga olmagan. Qotillar bo'rilar, qonxo'r vampirlar yoki jodugarlar haqidagi ko'plab afsonalarning ramziga aylangan deb hisoblanadi. Dastlabki qotillardan biri Xitoy shahzodasi va xoqonining o'g'li Liuping Li edi. U mamlakat bo'ylab kezib, begunoh insonlarni qurbon qilgan. Yuksak mavqei tufayli odamlar uning ustidan xoqonga shikoyat qilishga qo'rqishardi. Keyinroq navbatdagi qurbonning qarindoshlaridan biri yurak yutib xoqonga arz qilgan. Aniqlanishicha, yigitcha kamida 100 kishining hayotiga zomin bo'lgan. Buning uchun uni saroydan quvishgan, oddiy odamga aylantirishgan. Shafqatsiz jazo, qo'shilmay ilojingiz yo'q. Faqat erkaklargina qotil bo'lish haqidagi tafakkuringizni o'zgartiring. Chunki bu ishni ayollar ham qoyillata oladi. Vengriya grafinyasi Elizabeth Bathory eng go'zal ayol bo'lish uchun yosh qizlarni o'ldirib, ularning qonida cho'milgan. Bu xunrezlikni o'z qal'asida bajargan. Bathory xonimning vijdoni 650 nafar inson hayotiga zomin bo'ldi. Bunday natija uchun uni hatto Guinnessning rekordlari kitobiga kiritishgan. Esdan og'gan ayolni hibsga olishgan. U umrining qolgan qismini devor bilan o'ralgan deraza va eshiksiz qorong'u xonada o'tkazgan. Qurbonlar soni qotillarning shuhratiga ta'sir qilmadi. Taxminan bir vaqtning o'zida Hind Buhram Jemadar va ingliz odam kushi Jack yashagan. Ulardan qaysi birini bilasiz? Ishonchim komil, ikkinchisini. Buhramning shaxsan o'zi 930 kishining boshiga yetdi. Shuningdek, u 1 milliondan ortiq odamni bo'g'ib o'ldirgan to'daning rahbari ham edi. Jack qancha odam o'ldirgan? Eng ko'hna kasbning 5 nafar vakilidan biri. Ko'proq nusxa sotish uchun bu mavzuni doimiy ravishda chaynagan ingliz gazetalariga rahmat. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi birinchi rasmiy qotil Henry Howard Holmes bo'ldi. U odamlar xayoliga kelmagan dahshatli ishlarni amalga oshirgan haqiqiy telba edi. Henry deraza va eshiksiz yashirin xonalar, hech qayoqqa olib chiqmaydigan zinapoyalar, yertola va qiynoq kameralari bo'lgan butun boshli mehmonxona quradi. Qo'rqinchli filmlar uchun arzirli g'oya, shunday emasmi? Ushbu bino qurilganidan so'ng kamida 50 kishi bedarak yo'qolgan. Holmesning o'zi arang qo'lga olindi va jinoyatlari uchun qatl qilindi. Shundan keyin Amerika Qo'shma Shtatlarida davomli qotilliklar odatiy holga aylandi. Bunday yovuz odamlar faqat Amerikada bor ekanda deb o'ylashingiz noto'g'ri. Sobiq ittifoqning ham o'z telbasi bo'lgan. Bu qotil Vasiliy Komarov edi. U odamlarni uyiga taklif qilgan va ularga nisbatan shafqatsiz chora ko'rgan. Shundan so'ng Komarov jasadlarni Moskva daryosiga cho'ktirgan. Tashlandiq binolarga yashirgan yoki o'rmonga ko'mib tashlagan. Uning qo'lida 33 kishi qurbon bo'lgan. Bu mashaqqatli ishda unga suyukli rafiqasi ko'mak bergan. Oxir-oqibat ularni qo'lga tushirishdi. Ikkalasiga ham eng oliy jazo tayinlandi. Otishga hukm qilindi.
Afsuski, qotilliklar tarixida politsiyachilarning qotilni topa olmagan holatlari mavjud. Bu hodisa Kaliforniyada yashovchi Zodiak Burch laqabli qotil bilan ham yuz berdi. Tergov bilan o'ynashgani uchun chinakamiga o'z davrining mashhur odamiga aylandi. Jami 5ta jinoyatning har birini sodir etganidan so'ng u politsiyaga masxaralangan xatlarni yuborardi. Uning shifrlangan kriptogrammalarini gazetalar nashr etdi. Ammo bularning barchasi jinoyatchining shaxsini aniqlashga imkon bermadi. Zodiakning sirli qiyofasi ko'plab filmlar, kitob va o'yin qahramonlarining timsoliga aylandi. So'ngra Amerika Qo'shma Shtatlarida Ted Bundy ismli eng mashhur qotil paydo bo'ldi. Ehtimol yigitning oilasi hech qachon yonida bo'lmagani uning ruhiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatgandir. Bobosi va buvisi butun umr biz seni ota-onangmiz deb uni aldab kelishgan. Balki u aqli nokas holatda dunyoga kelgan bo'lishi ham mumkin. U barcha davrning eng davomli va qonxo'r qotillaridan biri bo'lib, faoliyatini ishonch telefoni xizmatidan boshlagan. Keyinchalik hatto Washingtonning amaldagi gubernatori bo'lib ham ishlagan. Odamlarning e'tiborini tortish uchun u o'zini kasalvandga solgan hamda atrofdagilardan yordam so'ragan. Jabrlanuvchi unga qulay holatda turishini poylab, o'sha zahoti o'ldirgan. Tedning 36 kishini o'ldirgani haqida ma'lumotlar bor. O'zi bu raqamga yana bitta qo'shishni taklif qilgan. Umrining poyoni elektr stulda yetdi. Bandidan so'ng ko'p o'tmay, dunyoni o'zi haqida gapirishga majbur qilgan yana bitta telba paydo bo'ldi. Albatta, gap Andrei Chikatilo haqida ketyapti. Uning qurbonlari bolalar, o'smirlar va yosh ayollar edi. Bu odamxo'r, qotil va telba 12 yillik faoliyati davomida turli yo'llar bilan 53 kishini hayotiga nuqta qo'ygan. Qo'rquv iskanjasidagi odamlar uni iblisga chiqarishgan edi. Chikatilloning hibsga olinishi nafaqat zarurat, balki tergovchilar uchun majburiyat ham edi. Oxirida u ham otish jazosi bilan o'limga hukm qilindi. Bizning davrimizda ham qotillar yo'qolib ketmagan va ular jinoyat qilishda davom etmoqda. Ammo o'nlab yillar davomida bunday odamlarni qo'lga olishning turli usullari paydo bo'ldi. Huquq tartibot xodimlari jinoyatchining DNKsidan foydalanish, yuz qiyofasini chizish, izlardan kuzatib borish va yana ko'p narsalarni o'rganishdi. Ammo bu bilan xatardan xolimiz deya olmaymiz. Bizning dahshatli ko'rsatuvimiz sizga yoqdimi? Unda like bosib, Expert Media'ga obuna bo'lish yoddan ko'tarilmasin. Yana qaysi mavzular qiziqtirishini ham yozib qoldiring. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha do'stlar.